Assalomu alaykum barchaga Olmazbet kanaliga xush kelibsiz. Akalar, mana xudo xohlasa 30 million depozit, 45 million depozit qilgan edim, 30 million qoldi. Minusga kirdim ozgina, xudo xohlasa. Shuni yana 45 millionga chiqaramiz. Agar 45 milliondan oshib ketadigan bo'lsa, sizlarga розыгрыш qilib beraman, счёт olib beraman. Xo'p, счёт qancha bo'ladi? Summaga qarab beriladi akalar. Telegram kanalimiz описание da bo'ladi. O'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Kuniga счёт larimiz bor akalar. 10 kishidan 30 kishigacha счёт qilinadi kuniga. Har bitta odamga 50 mingdan, 100 mingdan bo'lib beriladi счёт. Yutishga qarab. Bemalol Telegram kanalimizga o'tib qo'yasizlar akalar. Xudo xohlasa boshladik bo'lmasa videoni. Xo'p, azart juda kuchli menda. Shuning uchun birinchi bo'lib qaysidan boshlaymiz? Ozroq. Qani, azart juda yongan paytda video rolik olyapman akalar. Azartni boshqarishni bilishimiz kerak. Bosdik bo'lmasa. Xo'p, sariqni olamiz. Ye, блин, adashibman u. Sariqni olmasdan narigisini olishimiz kerak edi. Блядь, 5x ga bitta ilashmay deb, блядь. Minusga qarab ketyapmiz. Xo'p, strategiyalarimiz ham bor. Strategiyalar xudo xohlasa sizlarga kerak bo'lsa, Telegramdan menga, adminga yozasiz menga. Men sizlarga strategiyalar tashlab beraman. Strategiyalar нормальный o'tadi. Futbollarga xo'p, koeffitsiyentlar ham yig'amiz. Oh, блядь, bitta adashib qoldim-da. Koeffitsient ham qilib beramiz futbollarga. Koeffitsiyentlar hammasi o'tib kelyapti. O'tmay qolsa, shu 100 tadan, misol uchun, 30 tasi o'tmay qoladi. U degani 70% o'tadi degani. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, bemalol Telegramga o'tib, obuna bo'lib, bizni kontoralardan, promokodlardan o'tib, bemalol unaqa qilaverasizlar, boshlayverasizlar akalar. Azart kuchliligidan gaplar ham almashib ketyapti. Bu bo'lmadi bu. Buni o'zimizda bunaqamizni o'ynaymiz. Shu menga eng zo'ri shu. Qani bo'lmasa akalar, boshlaymiz. Блядь, yana 200 ming tushib qo'ydimmi, блядь. Xo'p, минималка qancha yozay? Минималка 500 mingdan yozsam, bunda minus 500 ming juda katta. 200 ming yozay, azartga kirmay. 200 ming, qani, ketdi. 7 berish ehtimoli katta boshidan. Bitta, ikkita, uchta, to'rttadan oshiramiz, qaranglar. To'rtta bo'ldimi? 2x ga oshiramiz. Блядь, 200 mingdan ham tashlagan yo'q ekan. Endi 300 ming bo'ldi. Mana to'rttadan oshiramiz. Bitta, ikkita bosamizdan keyin yana ikkitaga oshiramiz. 1 million 200, блядь, 1 million 200. Oh, блядь, ana bo'ldi. 3 million foydadamiz. Bundan chiqamiz akalar. Strategiyalar zo'rlari bor. Sizlarga tashlayman. Просто meni akkauntimda strategiyalar yaxshi ishlamayapti. Chunki hammasini qo'llayverganimni orqasidan yaxshi ishlamayapti akalar. Hozir xudo xohlasa oshirib olamiz ekan. Xo'p, ega yozamiz. Biz 21 очко ni o'ynaymiz endi. 200 mingdan 2000, 20 ming, 200 ming. 16 to'xtatamiz. Shu to'xtatish ham yaxshi. Nimaga desangiz, minus bunaqa bo'ladi. Bu sayt juda yomon ko'raman, shu 21 очко ni juda ko'p qatadi. Boshqasini o'ynaymizmikan? Keyin biz yana, блядь, ko'payib ketdi. 500 ming qilay. 500 ming ketdi. 12 очко ga olish ehtimolimiz ko'p. Mana 20 очко bo'ldi. Endi 12, voy joningdan. 400 ming. Voy onangni. Ikkitadan keyin chiqadi. Ikkitadan keyin shuni bilib olinglar, yutish ehtimollari ko'p bo'lishi juda ko'p bo'ladi. 20, o, ana. 3ta bo'ldi. 4ta bo'ldi. Oh, joningdan. Yana bitta ber. Bundan harom, uzr akalar, so'kib yuborgan bo'lsam. Azar juda kuchli, 18, блядь, to'xtatamiz. Boshlashdayoq сразу azartga kirib oldim. Блядь, buni ham tushib qo'ysam. Voy, блин, qaytishni, akalar, shuni orasida yetib ketishim kerak. Olmos 99 promokodimiz bor. Shu mana ekranda yozilib turgan. Shu promokod orqali o'tgan insonlar bizga Telegramdan bog'lanadi. Xo'p, Telegram kanalimizga o'tib olsalang, o'sha yerdan Olmos bet promokodidan o'tib, bizga skrinshot qilib gruppaga tashlasalang, bizga, meni adminga. Shular ichidan 10 tasiga kuniga tashlanadi-da u. Kuniga tashlab turasizlar, skrinshot o'tganlarni tashlab turasizlar. 10 ta insonga anaqa qilinadi, чёт beriladi. Endi ko'pda, misol uchun 600, 700 ta odamdan 10 tasi har kuni bo'lsa ham bir chiqib qolish ehtimoli bor, akalar. 50 ming, 100 mingdan чёт bor, akalar. 8 bo'ldi, yutdik. Yeb, блядь, pulga qaramabman, 26 million, 18. Bundan chiqamiz shekilli. Voy, блядь. Rosa minusga kelib qo'yibman-u. Bo'lmadi, bitta urib ketaman bu yerdan. Oldi yana bitta. Voy, 16, bu 20 qilib oladi. Voy, harom. 15, voy, to'xtamay minus beryapti. Boshqasiga kiramiz ekan, вообще bo'lmadi. Shuni shu yerda ham bo'lsa 7 million minus, 8 million minus, блядь. Ay, 14, 21 endi berishi beradigan payt keldi. Ovqat solib chiqasizmi? Ha. Telefon bo'laveradi. Xo'p, akalar, mana Xudo xohlasa boshladik. O, joninan. O'tib berib tur, bitta o'tib ber, bo'ldi, chiqib ketaman. Bitta o'tib ber, chiqib ketaman. Voy, harom. Bitta o'tib ber. Voy. Iltimos, iltimos, bitta o'tib ber. Shundan keyin mana 21 dan keyin bitta o'tib ber, iltimos. Voy. 10 million minus, 10 million, a, блядь. Voy, блядь. 18. Bitta o'tib ber, chiqib bo'ldi, ketaman bu yerdan. Bitta o'tib ber. Shu ovozingni biladiganmi deyman-da, shular bor. Voy, блин. Azart yomonda, блядь. 10 chiq, voy, блядь, 10 chiqib ber desa. Voy, bo'ldi, bundan chiqaman. Пиздец oqdim, 13 million oqdim. Shundayliklarni пиздец ko'p. Shu yerdan hozir ko'tarib chiqib ketamiz, akalar. Ko'tarib chiqib ketamiz. Boshidan kirib olib beradi. 3000 so'm, 90 ming. 700 mingdan urashchi mos bo'ldi. Yepla 700 mingdan urdim hozir, bitta ko'rachi. 70 ming, 70. 400 ming. Bundan chiqamiz, bu bo'lmadi bu. Eng zo'r monanda ko'tarib olamiz hozir. Xo'sh, shunda 300 ming, 700 mingdan, 1,5 milliondan bitta uramiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta olamiz. 3 million o'tkiz, bitta, ikkita, uchta. Qani, qani, qani. Keyingisi ham. Bunda gaz. Uzr, akalar, so'kin boryapman. Bitta o'tib ber yana. Bitta o't. Harom. Bitta. Ikkita uraman, agar bo'lmasa chiqib ketaman, akalar. Ertaga videorolik qilaman. Va harami. Блин. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. To'rtta voy bo'ldi, to'xtataman.